2002 yıl birinci sınıfka borganman. Senchi? Ha, upad men planda ham bo'lmaganman. 2005 yilman. Kursimdan 8 yosh kichkinaman. 8 yosh? Bu yil alham terakdi-ku. Yuringki ko'chada zo'r yomg'ir yog'yapti. Qo'nishashib, romantika qilib kelamizmi sizga? O'zim ana magnit bo'roniga chiribni ham chiqib o'tirdim. Endi yomg'irda romantika qilaman deb shamollab o'tiring kamiga. Bundan ko'ra shikatdan fastim keldi, abermi? Salqin tushganiga grejim ushab qoldi. Voy, obit aka, ana ayiqchani qaring. Bitti, bitti, obiri. Buni bo'yi o'sgan bilan miyasi o'smay qoptiki buni. Bu yoqqa o'chi-pochi olgan kelmadik, imoratga shepro olish kerak. Ayiqcham chiqib turibdi o'zi. Oldimga tush, sirqov. Shashganda buni zaryad o'chib qoldi-ku, tez zaryadga qo'yish kerak. Men zaryadim bor oling. Lavzang mashinada zaryadga qo'yish kerak. Tok bor. Aka 10 soatda to'ldirmayman buningiz. Tok bor zapravkalarimizdagi eng qimmat apparatlar o'rnatilgan. 40 minutda to'ldiradi. Batareyasini ishirib do'mbiradek qo'yarmayman. 100 tadan oshuv zapravkamizda bor, tok borda hammasi ishonchli. Shunaqa deyishim kerakmi? Chuchilarni boshlig'i men seni eringman, bog' chopang emasman. Quchoq bo'g'oz bu o'ldirib qo'yaman. Parvarda. Aka buni ham batareyasini ishlab ishlatsa bo'laman? Oysha hasharchilar tomdi shuva bo'ldi. Abiting tayyormi? Bu chuchi yana dugonalar bilan happa o'ynagan tushib ketdima deyman. O'zi ancha ekanda teng qorong'a uylanaman degan payting kistangda hemiring bo'lmaydi. Pul topgan payt jirtillab mushtiginasiga uylanib olasan, keyin yurasan unga ham er, ham bog' chopa bo'l. Ивер сөмәк.